Yo. Assalomu alaykum. Qadrli kanalimiz obunachilari. Yaxshimisizlar? Ko'rishmaganimizga ham ancha bo'ldi. Bu ertalabdan nima qilib yuribdi deysizmi? Bugun ajoyib yangilik, ajoyib. Tushungandirsiz, lekin aslida unday emas. To'g'ri aytadigan bo'lsam, bu YouTube'dan emas. Sarlaha bu clickbait edi, ochiq aytadigan bo'lsam. Clickbait edi, tan olaman. No. Arzi degan clickbait. Ya'ni nima deysizmi? Bugun YouTube'dan emas, to'g'ri. Bugun mana bizga Amerikadan xat keldi. Buffalo'dan. Ko'rinyaptimi, yo'q bilmadim. Mana bu yerda yozib qo'yibdi. Farux Majidov va adreslarim. Mana bu yerda qarang. La France, La Poste France. Ya'ni Buffalo, New York, New Yorkdan menga yuborishyapti. To'g'ri, bu Google'dan, lekin YouTube'dan emas. Men YouTube'ga, to'y yaqindan kira boshladim, yaqindan harakat qilyapman. Sizlar uchun ajoyib kontentlar yaratishga, godni kontentlar qilishga harakat qilaman bundan keyin. No, bu narsa meni bir eski saytim bo'lardi. Repga, hip-hopga aloqador uzreb.com degan saytim bor edi. Hozirgi kunda men ishlatmayman, hozirgi kunda adminlar o'zgargan. uzreb.com'ni oxirgi pullari, ya'ni Buffalo'dan kelgan chek. Amerikada meni nomim, ya'ni Farux Majidov nomiga yozilgan chek. Mana ko'rgan bo'lsangiz, bugungi chisvomiz qani? 20-mart, 9:20. Menga ertalabdan telefon qilishdi, shuna chek kelganini aytishdi, olib ketish mumkinligini. Oldin, lekin yaxshi tarafi, qarang, men o'zi C5da yashayman, C5 ko'p kelib berishardi. Chota 3 marta повторный chekka atrofga qilishini so'rayapman. Nimagadir C5 kelmadi. Oxiri adresimni o'zgartirib qabul qilishga harakat qildim mana. Bu yerga yozganman. Labzak C13 ga, ya'ni C13 dagi o'zimni haqiqiy adresimga yubordim. 20-yanvarda yuborganman. Zapros bergandim. Bugun 20-mart. 20-martda yetib ketdi. Ravna 1 oy deganda menga oldin bular New York'tan yuborishardi. Lekin chek Google Ireland degan shuba korxonasidan yuborishardi. Menga, ya'ni bu nima, qanaqa chek deyishingiz mumkin? Bilasizlar, Amerikada именно Google bilan ishlagan odamlar yaxshi biladi. Ya'ni Amerikada, masalan, siz Google bilan ishladingizmi? Ikki xil variant to'lov turi bor. Birinchisi bankovskiy perevod, ikkinchisi bu Google Check, ya'ni siz nomingizga Google Check yuboradi. Bu to'g'ri. O'zbekistonda bir qancha qiyinchiliklar tug'diradi, lekin mehnat samarasi desam bo'ladi. Bu narsa juda xursand bo'ladi degan narsa. O'z uyga kiraman va uyda davom ettiraman. Aynan bu chek, qanaqa chek, ichida qancha puli bor, qanday menga kelib qoldi. Iloj bor tushuntirishga harakat qilaman. Nima uchun YouTube'da mana bu videoda sarlahasida boshqacha yozdim? Bu ham sababi bor. Google bilan ham partnyorka sifatida aynan AdSense'da ishlasa bo'ladi, Google AdSense'da. Ya'ni Google'da yaxshi sharit qiladigan, yaxshi tushunadigan bo'lsangiz, siz bemalol YouTube'da kanalingiz ma'lum bir YouTube'da talablarga javob bersa, beradigan bo'lsa, siz bemalol Rossiyani mana bu Air yo bo'lmasa o'rtada komissionni oladigan kompaniyalar orqali emasda o'zi primoy to'g'ridan-to'g'ri Google AdSense orqali ham pul ishlashingiz mumkin. Bu AdSense bilan ishladingiz degani sizga mana bunaqangi qiyinchiliklar tug'dirishi mumkin. Ya'ni YouTuberlarimiz ko'p ko'rsatadi. YouTuberlar ko'p ko'rsatadi shotdagi pulini. To'g'ri ishlaydi. U haq narsa, u aniq narsa, fakt. Lekin o'sha narsani qanday yechib oladi degan savolga hali menimcha o'zbek youtuberlari hech qaysi javob bermagan bo'lsa kerak. Yana bilmadim. Men o'sha narsani iloji boricha mana shu video agar 1000 ta prosmotr olib turib, layklar ko'p bo'ladigan bo'lsa, men aynan mana shu kartama chekda O'zbekistonga fiziki lico nima jismoniy shaxs nomiga kelgan chekni qanday O'zbekiston sharoitida obnalishka qilishni, ya'ni naqd qilib olishni, hech qanaqa deklaratsiya to'ldirmasdan, hech qanaqangi nalog to'lamasdan, ortiqcha xarajatlarsiz naqd qilib olish yo'llarini ko'rsataman. Bu uchun sizlarni qo'llab-quvvatlashlaringizga muhtojmiz. Bizni kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, iltimos ko'rib turgan bo'lsangiz, obuna bo'ling. Pastda va qo'ng'iroq tugmachasini ham yoqib qo'yish esdan chiqmas. Iloj bo'lsa do'stlaringiz bilan bo'lishishga harakat qiling. Ko'pchilik YouTube'da kanallar, ko'pchilik AdSense bilan ishlamaydi.
ular iloji boricha harakat qiladi через комиссион. Masalan, Air bilan ishlasangiz, O'zbekistondagi крупный portallar ham, даже Rizanova ham hammasi через partnyorka ishlaydi. Через partnyorka, через ular komissionni o'zining komissiyasini oladi. Ya'ni aynan Google o'zi bilan premium podключение qilmaydi. Google o'zi bilan AdSense bilan premium podключение degani bu ortiqcha yugur-yugur, ortiqcha xarajat degani. Harakat degani, to'g'ri, xarajat emas. Xarajat oz-oz. Qayerdan ko'ra kamroq. Esdan chiqazmang. Xullas, shunaqa. Hozir men uyga kirib, mana bularni ichidan ochaman. Ichida nima borligini ko'rsataman. Menda bunda masalan, imindan uzrep.com degan saytim bo'lardi. Uzrep.com da partnyorkaga ulab turib, mana shu narsalarni Google'dan cheklar olib yurganman. Men o'sha ancha bo'ldi ishlatmay ketganimga. Endi YouTube'da kanalim bor edi. Uzrep.com kanalim bor edi. O'zimni Farruh Majidov kanalim bor edi. To'g'risini aytadigan bo'lsam, YouTube'da blokirovka qilib yuborishgan kanallarimni. Va men yangitdan kontent qilishga harakat qilyapman hozirgi kunda. Nasib bo'lsa, normal o'rningizga sizlarni qo'llab-quvvatlashingiz bilan, yordamlaringiz bilan chiqib olamiz. Nasib bo'lsa va sizlarga iloj boricha godli kontent qilishga harakat qilaman. Nasib bo'lsa. Va hozir uyga boramiz. Agar like bilan qo'llab-quvvatlasangizlar, amalga qilish yo'llari, qanday imkoniyatlar borligini ham ko'rsatib borishga harakat qilaman. Qanunda ketdik. Sayt ishlatib ko'rganman. Saytdan normal daxot qilingan oldingi kunda, hozirgi kunda saytlar endi juda aktual emas. Buni ham hisobga olish kerak. Lekin YouTube bu hozir kunda menimcha trendi. O'zbekiston to'g'ri shu kungacha mana VPN bilan kirildi, salgina muammo bo'ldi. Hozir kunda ko'sta emas, ancha yaxshi. Demak, bu degani bizlarga yana qo'shimcha shans. Bemalol biror bir o'zimizni ochilmagan qirralarimizni ko'rsata olish uchun. Ko'ramiz. Men harakat qilaman sizlarga. Aynan biror bir foydaliroq kontent qilishga. O'zim asosan kanal lifestyle bo'ladi. Harakat qilaman. Nima bilan shug'ullansam, nima bilan qiziqsam, sizlarni ham o'sha narsalar bilan tanishtirib borishga harakat qilaman. Shunaqa. Men hozir uje kelib qoldik. Nima oldiga? Mana nihoyat uyga ham kirib oldik. Sizlarga va'da berganimdek. Aynan hozirgi Google'dan kelgan chekni ko'rsataman. O'zbekistonda kiryapti. 17.03 da mana qarang. 17.03 da kiryapti. Bu aytganimdek. Agar like, просмотр ko'p bo'lib, obuna bo'ladigan bo'lsangizlar, men aynan Google chekni O'zbekistonda qanday qilib kam foizlar evaziga undan chiqish yo'llarini o'rgataman. Bu YouTube'dan pul ishlat degani pulni oson tushirib olish degani emas. Unutmang, shuni ham esingizda saqlab qoling. O'sha uchun ko'rsatishga harakat qilaman. Qani ketdik undan bo'lsa. Qanday yurib bo'lmush. Va nihoyat mana o'sha biz men sizlarga va'da bergan chek. Xatlar 3 marta 4 martadan yetib kelavermaganligi uchun dedim. Keyin adresimni C13 ko'rsatishga majbur bo'ldim deb aytdim bo'yam. To'g'rimi? Mana xuddi shu narsa ro'y beribdi. Ya'ni bu yerda benefitsiar mana shu 100.17 ga yuboryapti. Mani akkauntim mana shu nimaga. Ya'ni akkauntim, lekin pochta nima xat desa, chekni mana menga yuboryapti adresimga. Ha, tushunadi. Bu aytganimdek, Google Ireland Limited. Fevral 19 fevral kuni yuborishyapti menga. Check number shunday USD mana aka eng qiziqi USD $162 kelyapti. Tasavvur qilyapsizmi $162 bu uzrep.com degan saytim uchun. Qarang, bu check, ya'ni bu original check. Buni men Amerikaning o'zida bo'lsam agar bemalol amalishga qilishim mumkin. Любой банк. Американың City Bank ham, Bank of America ham bemalol buni menga amalishga qilib bera oladi. Bemalol. Lekin O'zbekistonda salgina bu bilan muammolar ko'p. Bu chek qanday paytda keladi? Siz bu chekni Google AdSense partnyorka programmasiga Google'ni a'zo bo'lib turib, sizning saytingiz bo'lsa, deylik, biror YouTube kanalingiz bo'lsa, produvinuti kanalingiz bo'lsa, siz aynan Google AdSense programmasiga ulanishingiz mumkin. Kerakda xuddi shunaqa chekdan olishingiz mumkin. Paid to the Farruh Majidov. Center 5 Unisobot City bo'ladi. Mana
USD 162 dollar. Signature. Ko'ryapsizmi? Ha mana, For City Bank Yevropa uchun chiqargan deb ko'rdim boya aytganimda. Bu Google'ni bir maxsus vakolatli vakilidir. Shuni qo'li. Google chekimiz. Demak, mana shunaqa narsa bo'ladi. Kanalimizga obuna bo'linglar. Mana pastda obuna bo'lish tugmachasi bor. Qo'ng'iroqcha belgisini yoqib qo'ying, kommentariyalar qoldiringlar va men sizlargacha YouTube'dan olgan qanaqangi masalan pullaringiz bo'ladigan bo'lsa, chek keladigan bo'lsa, qanday amalda chiqilishlarini o'rgataman. Mana qarang, hozir men sizlarga aynan mana bu chekni ko'rsatdim. Ko'rsatishdan maqsad sizlarning ham qandaydir ma'noda sizlarning mentoringiz yoki bir motivatoringiz bo'lishga harakat. Ya'ni men mana shu narsani internetda pul ishlab bo'ladimi deganlarga mana javob. Realni bo'ladi. Faqat sizdan mehnat talab qilinadi. Mehnat qiling, ko'rasiz. Vaqtini ko'rasiz, obязательно ko'rasiz. Ya'niki, men YouTube'da hali bir tin ham olganim yo'q, lekin YouTube bilan saytlardan olinadigan sistemasi ularni hammasi bir xil. Men sizlarga YouTube'ni ham ko'rsataman yaqin kunlarda. Aynan qanday ishlash sistemasi, to'lab berish tartibi, uni amalga chiqarish yo'llari. Endi mana qarang, men sizga mana bu chekni isbot sifatida aynan Google AdSense programmamdan, Google AdSense partnyorkadan screen emas, birdaniga real nimani ko'rsataman. Statistika. Google AdSense. Mana shu uchun mana bu qarang, saytning statistikasi 000 turibdi. 00 ko'radigan bo'lsangiz, mana men sizga endi mana deb ko'rsataman. Payment. With payments step. View payments. Mana sizga realni aynan mana shu chekni, mana shu chekni menga yuborilgan chek, ya'ni 162 dollarlik chekni nimasini ko'rsataman. Mana. Mana ko'rishingiz mumkin. Farq. Yo'lini xuddi shunaqa. Mana. Mana oxirgi summa. Oxirgi to'lov. Your last payment was issued on February 18th for mana ko'rsatyapti. Ko'rdingizmi? Xuddi shunaqa mana Google aytsangiz. Esimdan chiqay debdi. Esimdan chiqaydi. Men bu chekim. Bu chekim. Birinchi chekim emas. YouTube bilan 1 yil ishlaganim yo'q. Men YouTube bilan 2013 yildan beri ishlayman. Google bilan. Google AdSense programmasi partnyorkasi bilan. O'zim saytlar yaratganim uchun, sayt yaratganim uchun aynan shu kartadan foydalanishim ko'p to'g'ri keladi. O'sha uchun mana keyin sizni ko'rsataman. Google ko'rasizmi 2014 yildan kelgan chekim. Google. Mana xuddi shu narsa. Ichida kod keladi. Birinchi marta kelishdi. Va bunda kodni terasiz, kodni patchlash qilasiz. Mana ikkinchisi kelyapti. İkincisi, yamaç başı postunu olursanız. İkinci çekimiz. İkinci çekimizde karayın. 212 dolara gelen 2015 yıl. 2015 yıl gelen kodu tutturuyoruz. Bunda başta kol başka ucu. Bayit yemek bulardım. Kanak aynı finansız direktörler de uzgarıp gitken. Dünyana geldi yaptım. Bunda karayın. 231 dolara geliyor yaptı. 231 dolara geliyor. Kırıp durursanız mı? Bunda en bayağı kapı koldan koyuluyor. 127 dollarlik kelgan. Hammasini option сложности hisoblaydigan bo'lsak, 1000 dollar 2000 dollardan ortiqroq pul kelgan. 143 dollarga 2015-yil 2-iyulda kelgan. Ko'rib turibsiz. Ularni hammasini olib analitika qilib chiqib qo'ydim. Davomi. Bu 120 dollar. 22-aprelda 2005-yil kelgan. Ko'ryapsizmi? Qanday? Mana shunaqa narsa xullas. O'zbekiston sharoitida aynan 2 xil yo'l mavjud. Ularni narxlashni. O'sha yo'llar haqida Google AdSense-ga qanday ulanish kerak, YouTube-ga qanday partnyor bo'lish kerak, qanday partnyorlardan foydalanish kerak va bu chek kelgan cheklarni qanday qilib turib amalga qilish kerak, hammasini bizni kanalimizga kuzatib borsangizlar, men obязательно ko'rsatib beraman. Va sizlarga ancha menga bo'lgan qiyinchilik, o'ylaymanki, sizlarda bunaqa bo'lmaydi va sizlarni qanaqangidir ma'noda og'irliklaringizni ozroq bo'lsa ham yengil qilgan bo'laman, sizlarga qanaqadir foydam tekkan bo'ladi. Xullas biz bilan birga bo'ling. Sizlar bilan yana o'sha Farruh Majidov.